Jonim, hozir boraman. Doim begona qizlar bilan gaplashsam, palakat bo'ladi. Nima qilding? Косой. O'g'li, ko'zingga qarab yursang bo'lmaydimi? Qilib beraman, singlim. Uribsan mashinamni. E, singlim, mashinani qilib beraman. To'g'rilab beraman. Nimani to'g'rilaysan? Yangisini olib berasan. Hop. Alo, jonim. Ruslan aka, mana bu yerda chumon mashinamni urdi. Tez yetib keling. You can kick rocks if you don't like how. Nima bo'ldi, jonim? Jonim, qarang, anu mashinamni orqasidan kelib urdi. Mashim. Men o'zim hal qilaman. Og'ayni Obbo, nima mumkinmi? qilaman endi? Boja? Yordamga kelishingizni bilardim. Men bilmasdim, boja. Ruslan aka, Hov, Ruslan aka? Bir minut, boja. Menga qara, jon. Bo'lar ish bo'pti. Past ketmaylik-da. O'zimiz ham mashinani o'zimiz qilib qolamiz. Nima, biz o'zimizni qilishimiz kerak? Boring, erkaksiz, qattiqroq gapiring, дух ini oling. Hozir hal qilamiz. Tinchlikmi, boja? Nima qilyapsiz, boja? Qo'rqqandek bo'lib turing, boja. Siz kelguncha qo'rqayotgandim, endi qo'rqmayman. Yo'q, e? Ja zo'r ish bo'ldi-da. Hozir bir minutda. Bemalol. Bo'ldi, hal qildim. Cho'chib qo'ydi, ko'rdingmi? Cho'chitib tashladim. Nima xohlayapsan o'zi? Yangi mashina olib bersin. Ja ko'pmasmi bu? Nima ko'p bo'ladi, o'zi mashinam yangi. Olib beradi ham. Olib bersin. Hal qilaman, конечно. Bor, Qarab yeting. tur. Ha, boja, Yangi mashina olib bera olasizmi, boja? O'g'lingizgami? Tushunarli. Bo'ldi, короче, hal qildim. Bechora bola ekan. Gaplashdim. Qiynalib yurgan bola ekan. Yo'q, menga qizig'i yo'q. Ya endi unaqa bag'ri tosh bo'lma, odamdan yaxshilik qoladi. Undan yengilroq qilib ber. Bo'pti, yarim pulini bersin. Beradi ham, конечно, beradi. Hozir bersin. Man turibman-u. Boja, Labbay. hal qilib qo'ydim. E, gap yo'q, boja. Faqat borib pulini berib yuborsangiz bo'ldi. Shuncha voqeani ko'rib, bilib turib, men pul beraman, boja. Boja, men arendamni puli. Faqat iltimos, borib mani qo'limga bering. Bo'ldi, boja. Ishondim. Bojamsiz-u. Rahmat. A. Uy, qo'rqib ketdim. Bo'ldi, gaplashdim hozir. Нормальный pul bo'yniga qo'yib qo'y. Beradimi, aytdingizmi, pul olib keladi? Beradi, man turibman-u. Voy. Ketyapti-yu. Qayerga ketgan bilmaysan? Men qayerdan bilaman, siz gaplashdingiz-u. Manimcha uydan olib kelsa kerak. San mashinaga o'tirib Ayting, olib kelsin. Boja, oshqozonni tugashi ekansiz. 1-0 qildingsa, qarab turing, comeback bo'ladi. Xotib bos.